dünyanı bir nigah ile kamragan. Deren tafakkürge kim birgen kanat? Agar ustaz bolsa, kim ozi ustaz? Şu savol ko'nglimda aylanar bot-bot. Ustaz kim? Ulug'lar ichra ulug' zot. Obro martabada tog'day sarbaland. U bilan mukammal erur bu hayot. Mehrining otashi quyoshga monand. Ustaz kim? Ko'z nurin, qalbining qo'rin beminnat ulashgan o'g'il qiziga bir qarang. Xudoning qudrati bilan rahmat yog'iladi bosgan iziga. Ustoz kim? Sochlari bevaqt oqargan. Jon sabil, fidoyi tinchimas jon u. Uyda to'yin tashlab maktabga borgan. Suyanchiq otadek ulug' inson u. Ustoz kim? Padarday donishmand, oqil, validaday munis, mushfiq bir odam. Derlar arg'amchiga quvvat erur qil. Ustoz ko'rgan hatto avliyolar ham. Shogird oyog'iga bir tikan kirsa, shu tikan ustozning qalbiga botar. Qarang, sohib qiron temurday zot ham ustozining oyoq uchida yotar. Birodarlar, men bir nokomil shoir. Ustozlarim komil, mumtozlarimdir. Shoirlar ham ko'kdan tushmaydi axir. Meni shoir qilgan ustozlarimdir. Tangrim, mahshar kuni ustozlarimni muyassar qil jannat buloqlariga. Meni tuproq qiligin tokim faxr etib, poyondoz bo'layin oyoqlariga.